farzandli bo'ldingiz, to'g'rimi? Hozir bir savolda, hammadagi savol. Nohotki 3 ta farzand tug'ildi. 3 ta farzand tug'ildi. 3 ta, 3 ta o'g'il. 3 ta o'g'il. Bir vaqtda. Bir vaqt. Bir vaqtda bir kunda. Shunaqasi ham bo'lar ekan-da. Bo'lar-ku. Bu his-tuyg'ular haqida gapirmay, qanaqa bo'ldi misol uchun 3 ta farzandni bir vaqtda tug'ilish to'g'risida. Endi yaqin do'stlarim farzandli bo'lish kerak edi, shunaqa jarayonda. Aynan shu do'stlarim bilan birgalikda mana bittasi. Chalg'itmang. Siz 3 ta farzand ko'rdingizmi bir kunda? Yo'q, men 3 ta farzand ko'rganim yo'q. Men 1 ta farzand ko'rdim. Ismini Tohir deb qo'ydik. Yo'q, nimaga chalkashtiryapsiz? Sharof Muqimov 3 ta o'g'il ko'rdi bir kunda deyshotdi-ku. Endi ko'pchilik har xil gap-so'z bo'lib ketdi, lekin bitta palatada, bitta raddomda o'sha kuni bir kunda 3 ta o'g'il farzand dunyoga keldi. Bir vaqtda do'stlar farzandlik ko'rdi, farzandlik bo'ldi. Ismlari? Ismini Tohir deb qo'ydik. Demak, tushunarli. Demak, 3 ta farzand bir vaqtda tug'ilgan, lekin onalari har xil. Onalari har xil. Otalari har xil.